Assalomu alaykum, do'stlar. Bizda yana yangi aksiyalar boshlandi. Tapchkalarimiz o'ta arzon bo'lib ketdi. Mana bu tapchka kichkina bolalar uchun. Hop, 24 dan 30 gachalik razmerlari 11 ming so'm qo'yardik pachkaga. Yana boshqachalaridan bor, xuddi shu jicha boshqachasi 11 ming so'mdan. Yana boshqachasi 11 ming so'mdan. Yanada boshqachasi 8 ming so'mdan. Yana bizga arqon tapchkalar keldi mana. Eski uslubda necha yillardan beri bor tapchkadan bu. Bunimiz 7 ming so'mdan pachkaga. 30 dan 35 gacha bor bular razmeri. Keyin baliqchalar keldi. Baliqchalar. Hop, bularimiz 10 ming so'mdan. Keyin yana mana undan keldi. Mana bularimiz ham ajoyib chiroyli narsa. Taylari ham ajoyib ishlangan. Bular ham 11 ming so'mdan qilib beramiz. Yana boshqachalaridan keldi. Mana bulardan keldi. 12 ming so'm qilib beramiz atiga. Yana bor. Bunisini ham 12 ming so'm qilib beramiz. Mana qaranglar. Qana. Mana bundan ham bor. Buni ham 12 ming so'm qilib beramiz. Mana. Mana bunisidan ham bor ekan. 12 ming so'mdan qilib beramiz. Yana 12 ming so'mligimiz bor. Mana. Bu ham 12 ming so'm. Yana bor. Mana bundan bor. Xo'p. Bunimizni razmeri 30 40 gacha bo'lgan razmerligi bor. 36 dan 40 gacha bo'lgan razmerliklarni buni ham 11 ming so'm qilib beramiz. 40 dan tepa 44 gacha bo'lganlarni 14 ming so'm qilib beramiz. Детский larni ham 11 ming so'm qilib beramiz. Yana boshqachalaridan bor. Endi yana bundan bor. 15 ming so'm qilib beramiz. Xo'p, yana oqdan oldin sotganimizdan yana ko'plab keldi. 15 ming so'm qilib beramiz. Yana boshqachasi bor. Buni ham 15 ming so'm qilib beramiz. Yanada boshqachasi bor. Buni ham 15 ming so'm qilib beramiz. Xo'p. Bundan bor. 20 ming so'mdan qilib beramiz. Оптом narxlarda. Босоножка larimiz bor. Mana bunisidan bor. Bunisidan bor. 30 ming so'mdan qilib beramiz босоножка larimizni. Yana bizda nimalar qoldi? Mana bundan qoldi. Qana, baquvvat narsalarni. 20 ming so'm qilib beramiz оптом ga.